keyin ani kuni sizga sahobalarni fe'llari va so'zlari dalil bo'ladimi deganda chiroyli tushuntirib berdingiz. Agarda sahobalarni so'zlari shu bir-biriga endi sahobalarning qavullaridan ham dalil olamiz. Agarda qavullarida, so'zlarida bir-biriga ziddiyat bo'lsa, u islomda dalil bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi, usuliga ko'ra. Bir-biriga zidligi usuliga ko'ra. Masalan, nimaga zid degan savolni qo'yiladi. Nimaga zid? Chunki deydi, bitta sahoba oldingi suhbatni eshitmagan. Bitta sahoba keyingi suhbatni eshitgan. O'shani isbotlasa, demak, bu sahobanikini tarjih qilinadi. O'shaning uchun mujtahidlarga biz muhtojmiz. Mujtahidlar sahobalarni bizdan yaxshi tanishadi. Chunki sahobalarni ko'rgan, ko'rganlarni ko'rgan, sahoba shogirdlari bilan oshqatiq bo'lishgan, doim birga bo'lishgan. O'shalar aytishgan, mana bu sahoba manaqa qobiliyatli odam. Biz bugun real hayotimizda, masalan, men bir qishloq bolasiman, qishlog'imizda 13 ming aholi bor. 13 ming aholi men bilan teng, mendan katta, mendan kichkina odamlarning hammasini taniyman. Yaxshi taniyman. Nima ish qiladi, qanaqa biznes qiladi, otasi bilan qanaqa muomala, uyda nechta sigiri bor. Misol uchun men sizga qiziqroq gapirayin. Nimaga ish qiyoz, maktabda qanaqa o'qigan. 13 ming aholining ichida men tengi odamlardan bo'lsa, misol uchun 200 ta, 300 ta odam bor. Bu degani o'sha vaziyatni bilaman, ya'ni. Endi sahobalar hayotini o'rgangan davrdagi odamlar qobiliyat darajasida bizdan chandon ustun bo'lgan. Ular sahobalarni juda yaxshi tanishgan. Hamma sahobada udul deyishadi, adolatli. Lekin adolatli ekanligi ba'zi masalalarda o'sha gapni olsa bo'laveradi degan narsani ifoda qilmaydi. Mana bu usulni, mana bu qoidani ko'pchilik bilmagani uchun bugungi kunning xashaviylari bolalarni aldayapti. Nima deb aldayapti? Masalan aytayaptiki, ha, bular deydi, Maturidiylar sahobalarga ta'na yetkazadi. Bu ta'na emas bu. Real haqiqat. Sahobalar bir-birlariga e'tiroz bildirib qolishgan ba'zida. Aytganman oldin Oysha onamizni e'tirozlarini. Boshqa sahobalar ham. Abu Musa Ash'ari bir hadis aytganlarida Hazrat Umar radhiyallohu anhu tapti yoqalardan ushlaganlar. Qattan eshitding deganlar. Ya meni Rasulullohdan eshitganman degan. Shu gapni eshitganingga guvoh keltirmasang, kuningni ko'rsataman deganlar. Ranglari oqarib ketib, bir odamni uyga borib chaqirib, mana bu hadisni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarida oldimda eding, eshitganmiding degan. Ha, eshitgan edim. Yur degan, olib kelib Hazrat Umarga kelib, mana bu odam eshitgan, yonma-yon birga edik deganda, Hazrat Umar aytganlarki, bilaman sen yolg'on gapirmaysan, lekin Rasulullohning hadisi deb hamma xohlaganini gapiraverish to'g'ri emas. Degan. Bu gaplarni o'rganib chiqsangiz, din masalasidagi haligi nozik mavzularda hamma xohlaganini gapiraverishligi xatarli ekanligi kelib chiqadi. Buni bilishimiz kerak. Biz jon kuydirib, ko'p odamlarning ko'ziga yomon ko'rinayotganimizni tagida maqsadimiz shu. Bizni yomon ko'rsa ko'rsin, lekin dinni xiyonat qilmasin dinga. Sahobalarga ta'na qildimmish. Qanaqa ta'na qilamiz? Ta'na qilganimiz yo'q. Lekin, masalan, joriyani chaqirib keldilar, xo'p, aynalloh dedilar, fissamo dedi. O'sha joriyaning hadisi bilan biz aqidamizda Alloh osmonda degan narsani e'tiqod qila olmaymiz. Makon qilib. Nimaga? Chunki u bitta hadis butun boshli islom ummatining aqidasini sobit qiladigan kuchga ega emas. Sahoba, eyvalloh, payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari sahih. Rivoyatida gap bo'lishi mumkin emas, lekin u kim u? Joriya. Soqovligi Abu Dovudda matnlarda turibdi. Ishora qildi degan. Aynalloh deganda fissamo demagan. Ishora qildi degan Abu Dovud. Boshqa bir rivoyatda aynalloh degan gap yo'q. Demak, matnlarning istirobi bir-biriga matnlar ko'pkin turli xil payg'ambar alayhissalotu vasallam bir-biriga zid gap gapirishlari mumkin emas. Bu joydagi istirob nima desa, demak, hadislarning rivoyat qilishlikda ikkita yo'l bilan rivoyat qilinadi. Bittasi so'zma-so'z matnni o'zini rivoyat qildi, bittasi ma'nosini rivoyat qildi. Ma'no rivoyat qilsa bo'ladimi desa, ulamolar ma'no rivoyat qilishlikka shart qo'yishgan.
Şart, ma'no rivoyat qilayotgan roviy faqih bo'lish kerak. Muhaddisi o'zi kifoya emas. Muhaddisga ma'no rivoyat qilish joiz emas. Muhaddis hadisni matnma matn qanday eshitgan bo'lsa shunday qilish kerak. Bir roviy yoz degan o'g'liga qolan nabiy sallallohu alayhi va sallam deganda o'g'li qola rasulullohi sallallohu alayhi va sallam deb yozgan. Keyin o'sha roviy algina o'g'lini onasidan so'kgan. Ya onangni palon qilay degan. Men senga qolan nabiy deyapman. Nimaga qola rasululloh deb yozyapsan degan. Rasul nabiy bir xil, lekin eshitganini aytgan. Lekin ma'noni rivoyat qilayotgan, ma'noni rivoyat qilayotgan roviy faqih bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislaridagi amal qilish nuqtasini yo'qotib yubormaydi. Sufyon ibn Uyayna bilan İmam Şube ibn Haccac raviler içi de zalatoy adamlar. Bunlar ortasında ihtilaf yok. Yani bunların işançliliği iki de ihtilaf yok. Fakat şuna kadar gap var. Nima deyişken? Sufyan küçüliği mi? Şube mi degen ihtilaf var. Şunda Sufyan küçüliği deyişken. Nima ge? Çünkü Sufyan fakih. Şube muhaddis. Şube rahimahullah isimlarda ba'zan adashardi, ba'zan ma'noni rivoyat qilib qo'yardi. Ma'noni rivoyat qilganligi uchun erkak kishi sochini bo'yasa bo'ladimi degan masalada Abu Davudda rivoyat bor, Shubadan rivoyat. O'sha rivoyatga ko'ra Shuba faqih bo'lmaganligi uchun qora bilan bo'yashlik joiz emas degan ma'noni keltirib chiqarib qo'ygan. Fuqaholar shunga suyanib, aksarlarda qoraga bo'yashga ijozat berishmaydi. Lekin bazı ulamalar icazat beradi nimaga Shuba ma'no rivoyat qilgan deyishgan. Ko'ryapsizmi masalaning o'ta chuqur va o'ta nima deydi xatarli ekanligini. Dinga amal qilib jannatga kirish inshaalloh oson, lekin bu mavzularga kirishishda buni maqomini bosib o'tmagan odamlarga rahmimiz kelib, "Bu do'stim, bunaqa qilmang. Bu oson emas bu. Kamida 30 yillik tajriba kerak. Kamida o'qib o'rganib ko'rish kerak, bunga xulosaga shoshilmang desak bizni so'kishyapti, haqorat qilyapti. Nimaga? Nimaga? Chunki ular dinni hali to'g'ri shakllantirmagan. Shaxsiy adovatini ustiga qurib olgan. O'shani aytayapman, sahobalarni hech kim ta'na qilmaydi. Lekin aqidaga olinadigan masalalar bor. Aqidada inkor qilsa kofir bo'ladigan masalalar bor. O'sha inkor qilsa kofir bo'ladigan masalalarda ohot bilan sobit bo'lmaydi. Bu degani ohotni olmasak, olmasa bo'lavorar ekan degan gap yo'q. Mana bu hashaviylar yolg'on gapirishyapti. Maturidiylar ohot hujjat bo'lmaydi demaydi. Hizbiylar aytadi lekin. Hizbiylar tamom bo'lgan, botqoqqa botib bo'lgan, ilmiy saviya yo'q ular, siyosiy maslak ularniki. Maturidiylar aytadiki, yo'q, Maturidi emas, birorta odam İhtilaf qilmagan. Shu gapimga javob beraman. Men ohod haqida bir dars qilmoqchiman. Birorta mujtahid aytmagan ohod yaqinni ifoda qiladi deb. Bitta qavl bor Imom Ahmaddan. Qolgan hamma aytadiki ohod zon degan. Yaqinni ifoda qilmaydi. Fiqhiy masalalarda amal qilish masalasida ohodga amal qilinaveradi. Lekin aqidada sobit bo'lgan birorta masalada ohod yo'q. La ilahe illallah oyat bilan sobit bo'lgan mutawatir. Muhammad Rasulullah oyat bilan sobit bo'lgan mutawatir. Farishtalarga iymon oyat bilan sobit mutawatir. Kitoblarga iymon oyat bilan sobit bo'lgan mutawatir. Qadarga iymon oyat bilan mutawatir hadis bilan sobit bo'lgan mutawatir. O'lgandan keyin qayta tirilish oyat bilan sobit bo'lgan mutawatir. Iymonning 7 ta sharti bu. Bittasini inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ohod bilan sobit bo'ldi qabr azobi deydi. Hizbiylar bekorlarni aytibdi. Ohodni turlari bor endi. Ohod matn jihatidan qat'iy dalolati bor. Subuti ohodu ma'nan mutawatir. Bu kategoriyani bilmagandan keyin janjal bo'laverar ekanda. Men boshqa gapni gapiryapman, Yusuf Davron umuman boshqa gapni gapiryapti. Ehtimoliy tushunchasini u mana ohodni aqidaga hujjat qilib olamiz deb olyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam
dan Yusuf Davronning gapi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan kitob va sunnat qoldirdim degan rivoyat keldi. Ha? Ha deyapti. Mana shunga ko'ra hadisni ohodini olmanglar demayaptilar u. Shunga ko'ra ohodni olamiz deyapti. Bu usulni hech kim qabul qilmaydi. Hech kim qabul qilmaydi. Nimaga? Bu Yusuf Davronning usuli. Kitobulloh sunnati rasulillah deganda payg'ambar alayhissalom nasxni ham indamayaptilar. Demak, nasxga amal qilsak bo'ladimi? Yusuf Davronning qoidasiga ko'ra. Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki nasx hadislarda amal qilinmasligida ittifoq bor. Ohod nima deb so'rashyapti? Ohod o'sha bir kishi tomonidan rivoyat qilingan hadis. Hujjat sifatida, dalil sifatida, amal sifatida olinaveradi. Lekin aqidada inkor qilsa kofir bo'ladigan aqida sidiqdan iborat. 100% ilmdan iborat. 0.5% gumon bo'lsa, aqida aqida bo'lmaydi. O'sha bobda ohod dalil bo'lmaydi. Buni barcha ahli sunna val jamoa ittifoq qilib aytgan. Yusuf Davronga bu masalada raddiya. Men inshaalloh ohod haqida to'xtalaman. Ohodning kategoriyalari qanaqasiga u qattan olib gapiryapti. O'zining xulosasi bilan, o'zining xulosasi. Allohning kitobi rasulining sunnatini qoldirdik dedi, ha? Bu joyda ohod hujjat emas demadi-yu, deyapti. A demagan bo'lsa, nasx ham hujjat emas demaganlar u. U qoida emas u. Oyat bor, inna zanna la yughni minal haqqi shay'a. Zon haqdan bir narsani ifoda qilmaydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu, mana sahobalar ichida Fatima degan bir ayol kelib, idda masalasida bir gapni gapiradi. Gapirganda u kishi aytganlarki, bitta xotinning gapini oyatga muxolif qo'yolmaymiz deganlar. Ya'ni ohod deganlar bu. Bitta xotinning gapi Qur'onga muxolif hujjat bo'la olmaydi. Hadis u ham sahih. Lekin xotinni qanday eshitdi u? Rostdan eshitdimi? Matnni o'zini eshitdimi? Ma'no eshitdimi? Bularni u taftish qilish kerak. Shuning uchun Imom Roziy mufradoti ismatu mufradotil alfoz degan. Ismatu ruvat mufradatil alfoz degan. Mana shu ohodni haqiqatda eshitganligini isbotlay oladigan dalillar kategoriyasi kerak. Bu bo'lmasa bo'lmaydi. Demak, sahobalar masalasi bir fan o'zi savolingizga alohida tashakkurda niyat orzu umidlarimiz bor. Qur'onning usuli qanday qilib Qur'ondan qaysi ahkomlar hujjat bo'ladi? Qaysi tarzda? Hadisdan qanday tarzda, qaysi tarzda? Sahobalarning qavlidan qanday tarzda, qaysi tarzda? Oyat bilan hadis bir-biriga muoriz kelib qolsa qanday jamlanadi? Oyat bilan oyat bir-biriga muoriz kelib qolsa qanday jamlanadi? Oyat bilan oyatning muoriziga aql zid kelib qolsa qanday jamlanadi? Bu juda katta fan. Buni qilishimiz kerak, yozib buni o'zlashtirishimiz kerak. Bor. Masalan, Imom Maturidiylar shu bilan shug'ullanishgan. Bularni o'rtaga qo'yganimizda edi, Hashabiyga ham yo'l yo'q edi. Hizbiyga ham yo'l qolmas edi. Bu narsalar yo'qligi uchun hamma xohlaganini gapirib yuribdi. وانتشت روحي